Ramzan Kadirov vafot etdimi? Migrantlar qurollar omborini qo'lga kiritdi. Hijobga o'rangan shayton bizni o'zbek o'g'lonini pulga chuv tushirdi. Я мусульманка и никак не могла вас обманывать. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kemina Hamrakulov Murolim, siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, bugungi video rolikimizda biz sizlarga kerakli bo'lgan va foydali bo'lgan xabarlarni olib chiqmoqchimiz. Va shu orada bir necha kadrlar YouTube'ni qonuni sababli qo'yib bo'lmaydi. Albatta, ushbu video roliki yopilib qolmasligini oldini olish maqsadida Telegram sahifamizni opisaniyada va kommentariyada qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib, bizni Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va ushbu yerda men bilan aloqaga chiqishingiz mumkin. Barcha murojaatlaringiz bo'lsa, albatta qo'limdan kelganicha javob beraman. Bugungi mavzularimizga o'tsak, qani unda biz boshladik. To'xtang. O'tkizib yubormang, chunki sizga foydali. Yo student bo'lsangiz, Rossiya Federatsiyasida student bo'lib turib, o'qishingizni Tojikistonga, O'zbekistonga, Qirg'izistonga perevod qilmoqchimisiz va qaysi korxonaga ishlanishni bilmayotgan bo'lsangiz, 7 yildan beri o'z faoliyatini Rossiya Federatsiyasida olib borayotgan Pro Obrazovaniya korxonasini sizlarga tavsiya etaman. Ushbu korxona sizni dokumentlaringizni o'zlari tayyorlab, xohlagan o'qishingizga kirgizib qo'yadi. O'zingizni yurtingizda bo'lib turib, onlayn ham diplomlaringizni olishingiz mumkin. Yoki Rossiya Federatsiyasida studentsiz, qanday qilib perevod qilishni bilmay qiynalayotgan bo'lsangiz, Pro Obrazovaniyaga telefon qilasiz. Uzbom TV kanalidan oldim desangiz, mutlaq bepul sizga obslujivaniye, ya'ni xizmat ko'rsatishadi. Ushbu xizmati albatta siz uchun tekin. Nimalarga pul to'laysiz? Faqatgina o'zingizni dokument perevodlaringiz, agar perevodlaringiz bo'lsa, undan da tekin. Albatta o'qishlarni kontraktlar bo'lsa, kontraktga kirasiz, byudjetlar bo'lsa, byudjetga. Agar miyingiz, aqlingiz juda ham mendan da aqlli bo'lsangiz, byudjetga kirib qolsangiz, bu bonus, bepul diplomlik bo'lib qolishingiz mumkin. Pro Obrazovaniya korxonasi hozirgi kunda mingdan ziyod musofir migrantlarni o'qishga joylab qo'ydi va deyarli mingdan oshib migrantlarni diplomlik qildi. Aql har doim kerak. Yoshmizmi, kattamizmi, qarib qoldikmi, farqi yo'q. Diplom olib qo'ysangiz, bir kunmas, bir kun sizga asqatadi. Pro Obrazovaniya korxonasini Uzbom TV tavsiya qiladi. Ukrainaning bir necha publiklariga qaraganda, hozirgi kunda Checheniston Respublikasining prezidenti Ramzan Kadirov Ahmatovich vafot etgani haqida publiklarda xabarlar tarqalmoqda. Mana rasmini ham ko'rsatyapman. Ushbu publikda aytilishi bo'yicha Ramzan Kadirov buyrak xastaligi bo'yicha hozirda boshidan o'tkazayotgan bo'lgan va o'sha kasalini oldini ololmayotganligi sababli ham vafot etgani bo'lishi mumkin ekan. Aziz obunachilar, lekin bu tasdiqlanmagan xabar. Hozirgi kunda o'zini Telegram sahifasida ham Ramzan Kadirov Ahmadovichni va Instagram sahifasida ham hech qanday bir ma'lumotlar yo'q. Lekin bilamiz, Checheniston Respublikasining prezidenti kuchli odam, hozirda balkim operatsiyasini o'tkazayotgan bo'lishi ham mumkin. Peresatka pochik, nimaga desangiz, oxirgi paytda Ramzan Kadirovni rasmlariga bir nazar solsak, to'g'risi yuzlari ishib ketgan holda va o'sha publiklarni gapiga tayangan holda buyrak xastaligi balkim boshidan o'tkazayotgan bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda Ramzan Kadirov qanday ahvoldaligini ofitsial istochniklar hali xabar bermadi. Aziz obunachilar, shuning uchun ham Telegram sahifamizga obuna bo'lsangiz, birinchilardan bo'lib agarda tasdiqiy ma'lumotlar bo'lsa, biz sizlarga yetkazamiz. Lekin Ukrainaning bir necha propaganda publiklari Ramzan Kadirovni vafotini kutishayotgani yaqqol bilinib turibdi. Migrantlar deyarli 4ta qurol-yaroq ashyoviy omborlarni qo'lga kiritdi. Ushbu voqea deyarli 5 kundan beri Fransiya davlatida sodir etilmoqda va Fransiya davlatining prezidenti Macron hozirgi kunda 40 mingdan 50 minggacha bo'lgan Milliy gvardiya askarlarini ushbu to'polonga jalb qildi va deyarli 100 dan oshiq shaharlar qo'zg'olon ostida qoldi va 8ta politsiya uchastkasi migrantlar qo'lida deyarli 4ta qurolli omborlarni o'sha migrantlar qo'lga kiritgan. Va ushbu migrantlar nima uchun 5 kundan beri Fransiyada to'polon qilyapti deb savol bersangiz, Jazoirlik 17 yasharlik migrantni politsiya xodimi besabab o'ldirib qo'yganligi bu hozirgi kunda shunday to'polonlarga olib kelgan. Bilasiz, Fransiyada migrantlar soni juda ham ko'p, ayniqsa o'sha oldinlari koloniyalar qilib olgan davlatlardan, Liviya, Suriyadan ko'plab, o'sha Jazoirdan ham ko'plab migrantlar Fransiyaga tashrif buyurgan va o'sha yerda ish faoliyatini olib borgan.
qilishgan. Mana hozir o'sha to'polonlarga sabab ham migrantlar o'zini haq-huquqini talab qilib, bunday bunt ko'tarishmoqda va oddiy misol 2 yil avval Fransiyada Qur'on yoqish muammolari juda ham bir avjiga olardi. Musulmon juda ham ko'payib ketganligi, Fransiyada azonlar har doim eshitilayotganligi sababli ham hozirda karikaturalar juda ham bir ijobiy tarafga o'zgargan va Fransiyada musulmonlar soni oshgan edi. Shu sababli ham hozir o'sha jazoirlik 17 yasharlik migrantni o'ldirib qo'ygan politsiya xodimi juda ham afsuslanayotgan bo'lsa kerak, chunki 5 kunda ichida Fransiyada deyarlik hamma brendlar talamon bo'ldi. Ushbu hodisa 2020 yili ham, lekin Amerika Qo'shma Shtatlarida sodir etilgan oddiy bir qora tanlik insonni militsiya xodimlari bo'g'izlab ezib o'ldirib qo'yishgan edi. Ushbu voqea katta bir namoyishlarga sabab bo'lgan, deyarli bir hafta mobaynida u namoyish to'xtamagan va o'sha paytdagi prezident, Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Tramp ham murojaat bilan chiqqan xalqqa va barcha politsiya xodimlari na koleni o'tirib xalqdan uzr so'ragan edi. Kelinglar o'sha kadrlarni ozgina sizlarga eslatib o'tsam. Va shu orada men video rolikini ham hozir ko'rsataman. Hijobli ayol magazindan shunday bir texnikani olib, olib qochib ketyapti. Ko'rishingiz mumkin. Oyoq. Aziz obunachilar, bizni dinimizda albatta o'g'rilik bu birinchilardan bo'lib jazolanadi. Ayniqsa islom davlatlarida ikki qo'lidan chop tashashadi. Barchamiz bilamiz. Lekin menimcha kofirni o'g'irlasa hech nima bo'lmasa kerak, ayniqsa ularga. Bu haqida ham albatta fikringizni kommentariyda yozib qoldirishingiz mumkin. Rossiya Federatsiyasidagi migrantlarimiz bularni ko'rib, ozgina bir odob sizdan odobni o'rganadi degan umiddaman. Va shu orada aziz obunachilar, barcha kadrlarni, Fransiyada bo'layotgan kadrlarni Telegram sahifamda saqlab qo'yganman. O'tib ko'rishingiz mumkin. Aziz obunachilar, ushbu hodisalarni qo'ldan kelganicha tekshirishda davom etamiz. Agarda qaynoq va qiziqarli migrantlarga oid yo bo'lmasam boshqa davlatlarga oid xabarlar bo'lsa, albatta Uzbom TV kanalida sizlarga yetkazib o'tamiz. Obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Hozirgi kunda ko'plab muhojirlar mashayniklar qo'liga duch kelishmoqda. Ushbu mashayniklar o'zidan xisponi yasab olgan, yo bo'lmasam soqol qo'yib olib, o'zidan halalni yasab olishgan va yana bir necha qo'shtirni ichidagi o'sha islomiy budjet deb qo'yishadi. Pseudo treyderlar, pseudo o'sha internetdan sizni 100 dollaringizni 700 ming dollarlab qilib beradigan piramida shaklidagi pseudo boyvachchalar. Shular haqida yana bir videorolik tayyorlashga majbur oldim, chunki hozirda hijobni o'rab olib turib, halol so'zlarni ishlatib, siz qo'rqmang, hammasi joyida deb turib, sizni polizga itarib ketayotganlar soni juda ham ko'paymoqda. Так, смотрите. Сейчас покажу, что мне показывает система. Убедитесь, что я вам не вру. Прошу вас, только читайте очень внимательно, что написано. Вот смотрите, видите? Необходимо внести страховой платеж. И платится он по реквизитам брокера. Я вам их пришлю. Ну вот, как вы могли подумать, что я вам вру? Я мусульманка. И никак не могла вас обманывать. Все вам показываю, поэтому давайте вы возьмете себя в руки. И внесете этот платеж. Aziz obunachilar, ro'mol o'radi degani u farishta degani, soqol qo'ydi degani u 100% halol inson degani emas. Allohni o'rtaga qo'shib har ikkita so'zida gapiryaptimi, znachit u odam sizni kiydirib ketadi. 100 talik kiydirib ketadi. Ib hech qachonda sizni internetda 100 dollaringizni 700 dollar hech kim qilib bermaydi, hech kim. Bir marta qilib berdimi, znachit sizni keyingi safar polibomi yitaradi. Nimaga desangiz, mana hozir sizga video roligini qo'yib beraman. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Biroq aka, yaxshimisiz? Boya bir maslahatlashib, qaruvchi men bilan Instagramdan ko'rib qoldim bu reklama qilib, qaruvchi halal depozit uyim shudayim qilib, bu Qozog'istonlik asli menimcha. Qaruvchi kirib, yana ichkariga kirib naqsam, Telegram bor ekan. Keyin yozdik, suhbatlashdik. Mashinaqa temadi. 100 dollar qaruvchi depozit boshlanishi bu. Keyin bir sizdan so'rab, naqli yaqinda ko'rdim sizni, kecha ko'rdim sizni anaqangizni. Rossiyadan bir bola 75 rubl, 75 ming rubl, qancha? Nima qilib, menga pul zarur, nima?
uxlatib o'rgandim aytdingiz-ku, kecha ko'rdim adashim, Alloh xonim. Yo, oldinroq chiqazgansiz, kecha ko'rdim-da o'shani. Kak o'shanaqa bo'ldi demanda ham qarang mana. O'zi g'ish qolibdan kuch bo'ldi, o'zi berib bo'lganda anaqan. Kattaga tasha bo'lganda. Biz o'zbek xalqimiz menga o'xshab soddada tez ishonib qo'yadi, ishonavering. Mashina ham qo'ysangiz, sal ko'z ochiladimi? Yana mavjud deb o'ylayman. Menga o'xshab yub qo'ymasin-da. Mana o'zi gurpasi anaqalari bor, mashina xalal. Bu deb rosa o'zidan sponya qo'yib, mana mana basharasi sponya qo'yib naqa qiladi. Ну и подумайте сами. Я женщина, у меня ребёнок. И думаете, понимаете, что обманом я не занимаюсь. Также еще раз повторяю, вся работа халяль, потому что она проводится на исламских шариатских счетах, которые разрешены со стороны религии, и такими вещами не шутят. Ах, благодарю вас, что прослушали все до конца. Мана обуначим хам мурожат кляпты, бечара инсон Мадинада турып, уже $100 көпайтырмақчы болып, ишенген халал инсон деп ойлаган, ромалли инсон деп ойлаган, уже кадеги аялге pulini ishona bergan erkak zotimizdan ba'zida hayron qolaman. O'zingiz kallangizni ishlating. Qanday sizni internet tarmog'ida $100 $700 qilib beradi. Xo'p, $700 qilib berdi ham deylik. Shotingizda turibdi. Ikkinchi pozitsiyasi bor. Bu psixologik pozitsiya. Endi strahovoy risk deb qo'yadi. Agarda shu pulingizni olmoqchi bo'lsangiz, endi strahovkani to'laysiz. Ya'ni 2 million 260 ming so'm, deyarli $150 pulni siz to'lovda amalga oshirasiz va to'lovda amalga oshirganingizdan keyin sizni to'lovingiz bilan birga qaytib boradi bu pul. Ungacha sizni blok qilmaydi bu inson. Faqat siz ikkinchi pulni jo'natmaguningizcha, sizni deyarli $350 chuv tushirmaguncha bu inson sizni do konca panit qiladi, chunki siz birinchi $100 to'lab qo'ygansiz. Oxirigacha sizni ta'qib qiladi. Bu 2023-yilda eng popularniy mashenichskiy psixologikiy podxodlardan biri. Sizlarni ogohlantirish meni vazifam. Aziz birodarlar, pulingizni topyapsizlar, iloji boricha internetga ishoning. Internetda sizni hech kim boy qilmaydi. Sizdan faqat pulingizni olishi mumkin. Haligi havodan ketgan kurslarni sotib sizni aldashi mumkin yoki sizni $100 olib turib, keyin cho'rniga tikib yuborishi mumkin. Siz u inson topa olmay qolasiz. Shuning uchun ogoh bo'ling, xushyor bo'ling. Ish top beraman deb turib, birinchi 10 ming rubl tashlang, ertaga Podmoskovyada ko'rishamiz, mana adresda desa, ham jo'natmang. Faqat siz ishingizni olib, birinchi oyligingizni olmaguningizcha bunday insonlarga ishonib, pul jo'natmanglar. Musofir akalar, iltimos, ozgina aqlli bo'laylik. Qo'limizdan kelganicha shu videoroliklarni do'sti birodarlarimizga, aka-ukalarimizga tarqataylik, ogohlantiraylik. Agarda akangiz yoki ukangiz Rossiya Federatsiyasida ishlasa, telefon qilib ogohlantiring. Chunki bunday pullarga otilib qolayotganlar soni kundan-kunga oshib bormoqda. Rahmat aziz obunachilar, videorolikni oxirigacha ko'rganingiz uchun. Videorolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, omon bo'ling.